Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimiz boshlaymiz. Obunachilar, Andijon Jahon bozorida mana bunaqangi Malibu deylar ekan, spalni mebellarimiz obzorini qilib beramiz. Ko'ryapsizlarmi? Ammo modeliga gap bo'lishi mumkin emas. Hamchi ikkalasi bu maloshinsi ekan, bu oqqa qorasi. Video davomida ustani o'zi tushuntirib bergan, materiallar qanaqa, razmerlari qanaqa, dastavka ustanovkalari qayerdan qayergacha hammasini video davomida bilib olasizlar. Video davomida obunachilar narxlarga alohida e'tibor berasizlar. Birinchi qo'l ustadan bo'lgani uchun arzon aytayapti. Hozir videoni boshida gaplashib oldik. Eng oxirgi sotilish narxingizni aytaylik, yoki xudo xolisi obunachiga ham, iste'molchiga ham yaxshi bo'ladi, ko'rayotgan odamga ham. Sizni ham xudo xolisi barakasini beradi savdoingizga dedim. Obunachilar, Mebel Obzor kanalidasizlar. Sizlar bilan Hoji Akmal Jo'rayev. Video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Obunachilar, obzorimizni boshlaymiz. Dadabek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Dadabek aka oldiga kelganmiz. Shu mebellarni yasagan usta. Dadabek aka, endi obzorda yordamlashib yuborasiz aka. Oldingi videomizda ham rosa rahmatlar aytib, kommentariyalarga qarab turasiz ancha-muncha, xudo xolisi. Shu ikkalasini qilamiz hozir. Aha. Bo'ldi, bu mana shu oqqa qoradan boshlaylik. Bu ham go'zal chiqibdi, xudo xolisi. Aka, spanlisidan birinchi razmerdan tushuntirib berasiz. Spanlimiz hozir polni uzunligi 1280 ga 190 eni. Matrasi 1.70 ga 220 matrasi. Matrasi doimgidek. Har doimgidek. Ortopedik yaxshi matras bu ham. Taglari sandalimi qanaqa? Xudo xolisi sandal. Ko'rsatib berasiz. Kattaroq sandiq ekan bu safar. Ikkitali ekan. Mavsumli kiyimlarni savolda bo'la oladi. Aha. Malibu deyiladi endi. Malibu, ha. Malibu narigisi maloshnisi ekan. Bu qoraga yonlari oq qilingan ekan. Shkaflari ham o'ziga yarasha, shunga yarasha juda chiroyli chiqarilibdi. Aka, bu yonlari, ichlari MDFmidi? Figuralar MDFdan kesilgan, ha, MDFdan kesilgan, displeyga qatirilgan. Masalan, mana zaminetel usti chidamli edi. Xudo xolasa yaxshi narsa aka. Bunday mana obunachilar qo'ji ekan. Zaminetel. Bu yer laminat, ya bu yer ham zaminetel. Qo'ji zaminetel. Qo'ji zaminetel, ha. Tushunarli. Bu trimosi. Ha, bu trimo. Ikkita tumbasi, spanelni yonida. Xo'p, trim tumbani taglari ham, tepasi ham bir xil materialdan butun holatda ishlatilgan. Mana tortmasi. Fasadi akril ekan, ha aka. Qora joylari akril aka. Tushunarli. Qora joylari akril. Akrilga rossiyskiy laminat aralashgan. Ha, xudo xolasa, displeylar rossiyskiy ekan, kanaqa chiqadi aka. Ha, bu yerda sekretlari ham bor ekan. Sekret bor aka, mana. Aka, trimod razmeri necha ekan? Xo'p, u 1.5 metr joyga tushadi aka. 1.5 ga balandligi. 1.5dan oshiqqa. Balandligi 1.95 ga tushadi aka. 1.5 ga 1.90, ha? Plafonlarni xo'p qo'yibsiz, chiroyli qilib. Ha, bu shkafi. Shkaf aka bu. Shkafi necha aka? Shkaf hozir 2.5 metrga 225 joyga tushadi aka. Tushunarli, plafonlari yonib turgan holati. Bu polni oynada bular ham. Oyna, ha, bu oyna bilan oyna bir xil. Ha. Kompyuterda chizilganda kerak joy, keraksiz joy olib tashlanadi kompyuterda, qora kraskalangan bo'ladi ichida, bu orqasida o'chmaydi. Bu oyna bilan ikkalasi bir xil narsa. Demak, polni shunda fasadi, shkafni fasadi oyna. Korpus laminat bo'lyapti. Shunaqa bo'lyapti. Obunachilar, bitta bunaqangi tepalariga, bagetlariga e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham go'zal qilib ishlangan ekan. Pastda 3 ta g'aladon ham bor ekan. 3 ta tortmasi bor mana aka. 3 ta tortma aka mana. 3 ta tortmasi mana aka. Ancha tushunarli. Katta narsa aka. Demak, shunda garniturimizni komplektda Dadabek aka 3 ta katta narsasi, 3 ta kichkina narsasi bo'lyapti, to'g'rimi? Spalni trimoshka. Ikkita tumba, stul. Juda yaxshi. Dadabek aka, dastavka bo'yicha butun O'zbekiston bo'ylab muammosi yo'q-a? Xudo xolisa yetkazib beramiz aka. Narxi qanaqa bu mebelimiz, komplekt? Xo'p, buni hozirgi kunda aka 9.400 000 so'm chiqaryapmiz bu qorasini. Bo'lish narxi bu? Ha, shunaqa narxi. Endi uni dastavkalarini masofasiga qarab nimalarni kelishamiz aka. Adresiga qarab, razmerlari har xil bo'lib qolish ehtimollari bor, ularni to'g'irlab
Demek 9 milyon 400 bin so'mga mebelda o'zining narxi dastavkasini qo'shmay aytayapsiz. Yo'q, vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Olib borib joylab beramiz. Vodiy, Namangan, Farg'ona, Andijon bo'ylab. 9 milyon 400 mingga Andijon, Namangan, Farg'onaga olib borib ustanovkalari ichida dastavka ustanovkasi. Boshqa joylarga kelishilgan ular. Ha, shunaqa kelishamiz aka bu yo'q. Mayli, obunachilar, mana ko'ryapsizlar. Dadabek aka nomerini videoda boshdan oxirigacha chiqarib qo'yaman. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Yani başkaca zakazga yasaganlarini başka aka telegramdan tashib bera olasan kataligini. Bor, bor. Xo'p, bu maloshnisiga o'tamiz. Bu avvalgi videolarda chiqarilgan maloshnisi mana. Oldingi videomizda ham chiqdi-da bu. Juda yaxshi. Sifati chiroyli, xudo xolasa. Maloshnisi ham lekin o'ziga yarasha chiroyli chiqqan ekan. Buni ham razmeri necha edi? 280 uzunligi. Aha. Boshdan oxirigacha 280. Mhm. Yo'q, 190. 190, ha. Mana shuni 280 masalan, dadabekka kimdir xonasi endi torqib qo'yishi mumkin. Shunaqa holatlarga kaltaroq qilib, ha, kichaytirsa bo'ladi. Razmerlarni kelishamiz. Aka, u kichaytirsa bo'ladi buni. Ha. Uzunidan yarim metrgacha kichaytirish ehtimolimiz bor. Undan keyin ikkinchisi o'rta kichkina bo'lib ketadi. O'rtasidan kichayadi. Bir yerdan kichay, bir yerdan yo'q bo'ladi, aka. Uni moslab qilib beraman. Ha, uni, ha, o'zini anaqasi metrga qarab chiqarib beramiz. Buyurtma qilsa sizga aka, masalan, shkafini ham antresol qo'shib bering deyish mumkin. Hali dushlarini shkafni ichiga olib bering deyish mumkin. Ularni qilib beramiz. Bera olasiz. Ha, ularni. Buyurtmaga. Buyurtmani muddati qancha taxminan? 10 kun 15 kun taxminanda. 10 kun 15 kun. O'rtacha shunaqa hozirgi kunda. Tushunarli. Aka, buni trimosi maloshiga nima qilsizlar rangini ham? Bir xil xudo xolasa. Bu ham 1.5 ga 1.90. Razmer bir xil aka, ikkalasini ham razmerlar ham yo'q, eshiklar razmerlar bir xil aka. Bunda bir tomoni vishilka ekan. O'rta polka bo'lsa kerak, ha, menimcha. Polka aka. O'rtasi polka qilingan. Seyflari ham bor ekan. Bu chekasini ham bitta ko'rsatib berasiz. Bu tarafi ham mana, masalan, erkaklar, ayollar kiyimini alohida-alohida qo'ysa, bo'laveradi. Bu tarafga erkaklar, bu tarafga ayollar qilib kiyimlarni qo'ysa bo'laveradi aka. Buni ham tepalariga bagetlar qo'ygan ekan, obunachilar bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Ishga lekin chiroyli bejirim qilib qo'ygan ekan. I keyin yana bitta e'tibor bersanglar, bunaqangi ruchkalarini ham tilla rangidan qo'yilgan rolilari mebelga moslab qilingan ekan. Oq qoraniki ham shunaqa qora chiqqan. Ha, roliga qora bo'lgan, ha, uni ham. Qora ruchkalari ham qora chiqqan. Uni shkafini ichini ochib ko'rsatmayapmiz, aka. Bir xil ikkalasi. Bir xil, bu bilan bir xil. Buni razmeri, aka, 2.5 metr ini, bu 225 joyga tushadi. Chuqurligichi, aka? 60, aka, bu yon boshi 60, aka. Ha, chuqurligi 60. 60, ha, bu yog'i 53 ni bu yog'ida qoladi. O'rtacha vishilkalar 50 bo'lsa, bemalol tushadi. Bu yonmosh 60, buni roliklar hisobiga 53-54 qoladi. Yettinchi kirgan. Ha, shuni hisobi bor aka. Keyin adashmasam, bu PVX kromkaga o'xshayaptimi aka? Hozir bu PVX kromka emas, masalan, PVX kromkalarni zakaz holatda olib beriladi. Ha, ha. Uni PVX kromkaning endi har xillari bor. Yukka qalini bor. Yukka qalini bor. Lekin bu ham Turkiyadan ishlab chiqarilgan kromkalar, o'zimiz sexda bosib chiqariladi bu ham. Tushunarli. Bu ham yaxshi xizmat qilyapti hozirgi kunda. Bunda ham Dadabekka komplektida spalnisi, trimo shkafi, stuli, ikkita tumbasi bor ekan. Ikkita tumbasi. Bunimizni narxi qanaqa maloshningniki? Xo'p, bunikini hozirgi kunda aka 9 million so'm qilib beryapmiz. Vodiy bo'ylab dastavka ichida olib borib o'rnatib beramiz aka. O'sha 9 millionni ichida. Endi vodiydan tashqariga kelishilgan holatda qilib beryapmiz. Keyin yana bir narsa videolarda ko'rilyapti. Buni narsani bitta ko'ryapti. Komod deb ko'ryapti. Shuni biz aytishimiz kerak. Mana bu ikkita narsa. Ikkita narsa bu spalnini ikki yonida turadigan tumbasida masalan. To'g'ri. Shuni ko'rsatib o'ting. Bu mana spalnida yonida bitta turadi. Mana bu qo'shilmagan. Bu nariga yoniga o'tadi. Shu nariga yonida turadi. Biz joyimiz shuni holatga kelgani uchun. To'g'ri. Obunachilar, obunachilar ko'pchilik qo'yayotgani uchun, hozir sig'magani uchun ustimizni qo'yib qo'yishgan xolos. O'zi bu ikki yonida turadigan narsa. Endi bu tumbasi bilan nechiga tushadi taxminan? Xo'p, bu hozir tumbasi bilan 280-290 joyiga tushadi. 290 ga tushadi-ya. Tushunarli, demak, mana bu buni ham aytib beraylik.
ko'pchilik tushunmay qolishi mumkin. Bu ham mana xuddi shunaqa. Ikkita mana bu alohida bitta, bu alohida bitta nariga yoniga tushadi. Tushun, buni ichini ko'rsatmoqdi yoki buni ham ko'rsatmaydi. O'rtasi polka qilingan. Seyflari bor. Bu chekka polka qilingan. Ikki taraf ham polka o'xshaydi. Polka. Bu tomoni ham polka. Polka qilingan. Juda yaxshi. Bitta savol bor, Dadabek aka. Oqqa qorani 9 million 400 ming dedik. Maloshingni 9 million dedik. 400 ming so'm nima istar, azizsa bor. Endi bunda u 100% polna laminatda bo'ldi, bunda qora joylariga akril ishlatilgan. Akril narxi jiza balatroq yuradi, keyin buni oynalarda farqi bor ekan. Ha, demak bu shkafimiz polni 100% oyna bo'lgan fasad qismi. Unda laminat bo'lgan, o'rtasi oyna bo'lgan. Shuni shunisi uchun farqi bo'ladi. To'g'ri, 400 ming so'mga arziydigan razinkasi bor ekan. Tushunarli. Mana obunachilar ko'rishinglar mumkin. Bunda yerlari laminatli bo'lsa, unda ko'ryapsizlar, oynali bo'lgan. O'sha joylarda 400 ming so'm farqi bor ekan. Lekin Qoraqalpog'istongacha muammosi yo'q. Qirg'izistongacha chiqyapti. Ha, qo'shni davlatga ham chiqyapti. Aha, ularda endi yo'l kirasini kelishilgan holatda bo'lyapti endi. Yo'l kirasi kelishilgan holatda bo'ladi. Chegaragachami yo o'tkazib berasizlar? Endi o'tkazib berayotganlar ham bor. Hozir mana kargoda chiqyapti, olib borib qo'yish berishyapti. Demak, gaplashib beramiz. Aha, gaplashib beramiz. Xudo xohlasa, obunachilar mana video davomida ikki xil spalniy mebelimizni Malibu spalniy nomi fasoni Malibu endi. Ha, fasoni Malibu spalniy ya'ni tur. Hazli hazillashib ham yozishgan ekan. Gentra Cobalt ham bormi deb. Sparki bormi deb yozgan ekan. Bu o'zi o'zingizlaringizga nom qo'yilganda Malibu. Ha, endi. Yo, buni o'zi anaqalar obunachilar shu keladigan bozorga keladigan xaridorlar qo'yganda bu Malibu'ga o'xshaydigan katta mebel ekan deb shu odamlarni o'zidan kelib chiqqan holatda nom chiqqan bunga. Tushunarli. Bu Maloshinsi nariki. Obunachilar, Malibu spalniyimiz ikki xil modeli ko'rsatildi. Qora i Maloshinsi. Video davomida hamma ma'lumotlar aytildi, razmerlari, materiallarigacha. Video davomida so'ralmay qolib ketgan joylari bo'lsa, Dadabekaga, ustaga bemalol telefon qilinglar. Mana nomerini o'zi ekranga chiqarib beraman. Telegramdan yozsanglar, zakazga qilingan variantlarni ham ko'rsatadi. Xohlasanglar, rangi boshqachasini ham ko'rsatadi. Bemalol qayerdan bo'lsanglar ham, Andijondan ekan, bular uzoq ekan demanglar, telefon qilinglar. Mana qo'shni davlatlarga ham ilojisi bor, deyapti. Video davomida o'zingizlar hammasini ko'rdinglar, tushundinglar. Bemalol zakaz bo'lsa, zakaz qilinglar. Tayyor desa, tayyorini ham jo'natadi. Muddati 10-15 kun taxminan. Taxminan, lekin tayyor mebelingiz yetib borishi 3-4 kunda. 3-4 kun. Yo'l hisobi bilan 3-4 kun. Obunachilar, Mebel Abzor kanalidasizlar. Video yoqsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Videoni tanishinglarga jo'natish esdan chiqmasin. Dadabek aka, sizga ham rahmat aka. Salomat bo'ling. Rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.